17-ci təcrübəmizdə Demirgün qanununu Demirgün qanunu haqqında qısaca nəzəriyyəyə gəlib olan Demirgün qanunu təcrübə tikirib qoyuramız və qullanışlarını üzləşdirəmiz. Demirgün qanunu bu iki özgərici ortasında bacarılan iki və ondan artıq mantıqi əməllərinin birlikdə bittə mantıqi əməli qullanışı mümkünlüyü göstərir. Demək, və emas elementini alışımız üçün bizə bittə və emas mantıqi elementlər kerak. O'sha ikkita mantiq amalini o'rniga bitta va emas mantiq amal, ya'ni ikkita sxemadan foydalanishimiz mumkin. Bizga kerak bo'ladigan ikkita sxemalar TTL 7402 yoki emas mantiq amali, 7404 emas mantiq amali. Bu yerda sxemada ikkita mantiq amali ketma-ketlikda kelgan sxemani terilishi. Yoki emas va emas mantiqiy elementi ketma-ket kelgan ikkita mikro sxemani montaj jarayonini sizga berib ko'rsatamiz. Demak, 7402 7402 yoki emas mantiqiy elementi va 7404 emas mantiqiy elementi. Birinchi o'rinda ta'minlash manbayini montaj qilamiz. Ta'minlash manbayini ulug'laymiz. Ta'minlash manbayi ulug'langandan so'ng bu mikrosxemalarimizni ish holatiga o'tish uchun ularga 4-chi oyog'iga plus bitani beramiz. Plus ta'minlash manbayi ikkala mikrosxemamizga ham 7-chi oyog'idan minus 5 volt ta'minlash manbayi olamiz. Besh volt minus ta'minlash manbayi ulab bo'ldik. Endi bunga bosma kartalarni ulash jarayonini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda biz 2 kiloohmlik rezistordan foydalanamiz. Mikrosxemamizga kirayotgan kuchlanish to'qichi katta bo'lgani bo'lmasligi uchun rezistorlarni qo'yamiz. Kontaktlardan kirish toki plus 5 volt. Mikrosxemamiz ham plus minus 5 volt toki ishlaydi. Ana endi 7402 mikrosxemamiz bilan 7404, ya'ni emas mikrosxemaga kirish chiqish ikkalasini bog'lashimiz kerak. Bog'lash amalga oshgandan keyin bu chiqishdagi signalni tekshirib ko'rishimiz uchun biz svetodiodni foydalanamiz. Svetodiodni anod oyog'iga rezistorni chiqishini ulaymiz. Katod oyog'iga 5 volt minus bitani ulaymiz. Sxema hamma jarayon to'g'ri bajarilganini tekshirib bo'lganimizdan so'ng trenajyorni yoqamiz. Sxema bo'yicha montaj jarayoni bajarildi. Buni ishlatib ko'ramiz. Demak, bu yerda A kontaktni bosganimizda ham chiqish signali bor. B kontaktni bossa ham chiqish signali bor. A kontaktni ham B kontaktni birga bosganda ham chiqish signali bor. Demak, bu signal yoki elementiga bosishcha ravishda bo'lyapti. Yoki elementini bajarib ko'rishimiz uchun bitta yoki mantiq elementidan foydalanishimiz ham mumkin.